2023 yil kontrabandachi zombi mutantlar bilan to'la mamlakat bo'ylab qizchani yetkazib berish majburiyatini o'ziga oladi. Lekin bu yo'l xavf-xatarga to'la edi. Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga bizning oxirgimiz, so'ngimiz serialini taqdim etamiz. Yangi epizod homilador ayolni shoshilib o'rmon bo'ylab yo'l olishi bilan boshlanadi. Ayol qo'rqib atrofga qaraydi va tepalikka chiqib, uzoqdan tashlandiq fermani ko'radi. Ayol fermaga yuguradi va egalarini chaqiradi. Lekin bu joyda hech kim yo'q edi. Ayol ikkinchi qavatga ko'tarilib, suvi ketib qolganligini sezadi va bir xonaga qamalib olib, eshikni stul bilan mahkamlaydi. Keyin esa holsiz ahvolda qarama-qarshi devorga yiqiladi. Shu daqiqada ayolda to'lg'oq boshlanadi va bu ham yetmagandek, kimdir eshikni tashqaridan itaradi. Ayol pichoqni chiqaradi. Shu payt xona eshigi buzilib, kardiseps bilan kasallangan mutant ichkariga kiradi va butunlay boshqacha kurash boshlanadi. Qahramon hujumchini boshiga bir necha marotaba pichoq tiqib oladi va kurash qizg'inida bolasi dunyoga kelganini bilmay qoladi. U bolani kindigini pichoq bilan kesayotib, o'zini kasallangan odam tishlaganligini ko'radi. Demak, u tez orada tajovuzkor mutantga aylanadi. Lekin bundan oldin ayol yangi tug'ilgan qiziga Ellie deb ism qo'yadi. Kech tushib, qorong'i bo'lganida o'rmon ichidan 3 kishi chiqib keladi. Ular orasida Kikadas filiali rahbari Marlin ham bor edi. Ular to'pponchani olib, ehtiyotkorlik bilan uyga kirishadi va ikkinchi qavatda bolali ayolni, shuningdek o'lik mutantni ham topadilar. Chaqaloqning onasi qizini g'amxo'rlik qilish uchun Marlinga topshiradi va mutantga aylanmasidan oldin o'zini o'ldirishini so'raydi. Ayol chaqaloqni ko'ylagi bilan o'rab, unga to'pponcha bilan tutqazadi. Marlin bu mas'uliyatni o'z zimmasiga olishni istamaydi. Lekin do'sti qo'yarga qo'ymaydi. Marlin chaqaloqni ko'tarib, koridorga olib chiqadi va yordamchisiga topshiradi. Keyin u qurolni olib, yana xonaga qaytadi va fikri o'zgarmasidan chaqaloqni onasini tezda otib tashlaydi. O'q ovozidan bola yig'lay boshlaydi. Kadrlar hozirgi vaqtni ko'rsatadi. Immunitetli tug'ilgan Ellie tug'ilishidan bir daqiqa oldin homilador onani tishlagan mutant kuchi bilan shu holga kelgan edi. Joel konservalangan stol shamlarini topadi. Bu bilan ular bir necha oqshomlarini yoritishlari mumkin. Qiz uning so'zlariga e'tibor bermaydi, chunki uning hozirgi fikrlari ancha og'ir edi. Qahramonlar bir uyum zanglangan mashinalar bilan to'silgan yo'lda sayohatlarini so'nggi manzili Salt Lake City shahriga yaqinlashadilar. Joel mashinalardan birida singan akustik gitarani ko'rganini va sherigiga uni chalishni o'rgatmoqchi ekanligini aytadi. Ellie rozi bo'ladi, lekin hozir emas, chunki hozirda uni xayollari boshqa narsa bilan band edi. Joel yangi rejasini e'lon qilmoqchi bo'lganida qiz uning gapini bo'ladi. Oldindagi to'siqni aylanib o'tish uchun ular qurilishi tugallanmagan binoga chiqishadi va balandroq ko'tarilib, binoni ko'zdan kechirishadi. Erkak ishni osonlashtirish uchun panjarani portillatishni maslahat beradi. Yaxshiyamki, ularda portillovchi moddalar bor, lekin bu shunchaki hazil ekan. Ellie uni jiddiy qabul qiladi. Shunday qilib, ular qurilish maydonchasiga yashirincha kirishadi. Joel epidemiya boshida harbiylarning uquvsizligi haqida gapiradi. Ular bomba tashlaydilar. Ammo binoni yo'q qilish uchun yetarlicha aniq zarba berolmagan edilar. Erkak yuqorida zinapoyalarni ko'rib, qizni o'sha yerga chiqarishni xohlaydi. Lekin sherigining haddan tashqari o'ychanligiga e'tibor qaratib, Joel rejani o'z amalga oshirishga kirishadi. U qizni ehtiyotkorlik bilan keyingi qavatga ko'taradi. Shu payt Ellie'ning e'tiborini nimadir tortadi va u zinapoyani pastga uloqtirib qochib ketadi. Joel uning orqasidan ko'tariladi. Ellie unga ergashishini aytib uzoqdan baqiradi. Joel devorlari vayron bo'lgan xonaga kiradi. Bu yerda tabiat devorlarni o'simliklar bilan o'rab olgan edi. Ellie barglarni yeyotgan jirafalarni hayratlanib kuzatadi. Erkak bir nechta novdalarni yulib, hayvonlarni oziqlantirishi uchun Ellie'ga uzatadi. Jirafa ketganidan keyin qiz yugurib boshqa xonaga kiradi. Joel esa unga ergashishdan boshqa iloji yo'q edi. Ular yashil o'tlar uyumi hukm surayotgan shahar manzarasi uchun tomga chiqishadi.
zavod asta-sekin hududni insoniy merosdan qaytarib olgan edi. O'tlayotgan jirafalar podasiga qarab, sayohatchilar bundan keyin nima qilishlarini muhokama qilishadi. Joel ularni sikada lagerida nimalar kutayotganligidan xavotirlanadi. U ukasi Tomining jamiyatiga qaytishni taklif qiladi. Ammo Ellie insoniyatni qutqarish vazifasini bajarmoqchi. Shundagina ular apokaliptik muhitdan sokin tinch hayotga qaytishlari mumkin bo'ladi. Qahramonlar tomdan tushib, tunnel orqali harbiylarning tashlandiq ko'chma tibbiy lageriga borishadi. Joel epidemiya boshida butun mamlakat bo'ylab shunaqa favqulodda joylar qurilganligini esladi, lekin bu foyda bermagan edi. Uning so'zlariga ko'ra, xuddi shunday lagerda uning hayotini saqlab qolishgan. Boshidagi o'q jarohatini tikib, estalik sifatida aynan o'q izidan chandiq qoldirishgan. Chunki u otishmada o'zini kimligini tan olishi uchun. Qizining o'limidan so'ng qahramon o'z joniga qasd qilishni xohlaydi. Lekin u qurolni miltiq tepkisiga o'varganida qo'li titray boshlaydi. Ellining aytishicha, unga vaqt shifo beradi. Lekin Joel hech qachon bunday bo'lmasligini aytadi. Ellini uchratganida uni qayg'usi yo'qolgan edi. Ikkalasi yo'lda davom etishadi. Kayfiyatni ko'tarish uchun Joel Ellining sevimli kitobidan yangi hazillarni o'qib beradi. Qahramonlar hazillarni muhokama qilish bilan ovora bo'lib, orqasidan kimdir kuzatib kelganligini sezmay qolishadi. Yangi epizodlar Joel va Ellining oyoqlari ostiga portlovchi granata tushganidan boshlanadi. Joel bosqinchilarni payqab qoladi. Joel askarlardan birining orqa tomonidan zarba berishidan nokaut bo'ladi va kravat ustida Cicada jamoasi boshlig'i Marlinning qarshisida uyg'onadi. Marlin bunday uchrashuv uchun undan uzr so'raydi va askarlari uni tanimaganliklarini aytadi. Ayol qanday qilib ikkalasi butun mamlakatni yengishga muvaffaq bo'lganligiga hayron qoladi. Kikadas esa sayohat paytida qaroqchilar bilan to'qnashuvlarda atriyatning yarmini yo'qotgan edi. Joel Ellie qayerdaligini so'raydi. Marlinning aytishicha, qizda hamma narsa yaxshi. Gap shundaki, u operatsiyaga tayyorlanmoqda. Shifokorlar tug'ilish paytida kasallik yuqtirgan qizning o'ziga xos immunitetiga ega ekanligiga ishonishadi. Agar ular qizdagi tug'ma kardisepsni ajratib olishsa, unda olimlar qo'ziqorinni odamlar uchun zararsiz qiladigan kimyoviy moddalarni sintez qilishlari mumkin. Biroq kardisepsning odamlar miyasida yashashi Ellining operatsiyadan omon chiqmasligini bildiradi. Bu operatsiyaga rozi bo'lmasligini aytib, Joel Marlinga ovozini ko'taradi va bu ishi uchun qo'riqchilardan oshqozoniga zarba yeydi. Keyin Joel yerga yiqilib Marlindan nima qilishini so'raydi. Marlin butun insoniyat hayoti uchun bitta qiz hech narsa emasligini aytadi va qo'riqchiga Joelni qirol ostida kuzatib borishini, uni o'sha yerda qoldirishini va itoatsizlik qilsa uni otib tashlashini aytadi. Qo'riqchilar qahramonni kasalxona koridori bo'ylab zinapoyaga olib borishadi. Joel yo'lni aniqlashtirish uchun bir necha marta to'xtab oladi. Bu soqchilarga yoqmaydi. Ular Joelni do'stona tarzda ortga ittarishga majbur bo'lishadi. Lekin bularning barchasi sobiq kontrabandachining ayyor rejasi bo'lib chiqadi. O'zinadan tushayotganda birinchisining jag'iga ilgak bilan urgandan so'ng miltig'ini ushlab ikkinchisini otadi. Keyin u tirik qolganlarning oyog'iga pichoq uradi va Ellining qayerdaligini so'raydi. Javobni olganidan keyin qahramon hech ikkilanmasdan askarni o'ldiradi. Joel ehtiyotkorlik bilan jasadlarni bir joyga yig'adi. Yo'lda u Ellining pichoqli o'q-dorilari va ryukzagini olib ketadi. Qolgan sikadachilar o'q ovozini eshitib nima bo'layotganligini tushunishadi. Lekin qahramon oyna ortida cho'kkalab o'tirgan askarlardan birini otib tashlaydi. Keyin boshqa jangchi unga qarab yuguradi. Kontrabandachi miltiqni qayta o'qlab yana bitta askarni otib tashlaydi. Uchinchi askar esa qurolni polga qo'yadi va qo'llarini yuqoriga ko'taradi. Himoyasiz askarni yolg'iz qoldirish xavfli ekanligini tushungan Joel uni sovuqqonlik bilan otib tashlaydi. Joel undan oldingi palatada o'tirgan jangchida patronlar tugaganligini tushunadi va uni otib tashlaydi. Joel yo'lini sikadachilarning jasadlari bilan to'ldirib, operatsiyasi xonasi tomon yo'l oladi. U oxirgi eshikda oyna orqasidan bir guruh shifokorlar Ellining atrofiga yig'ilib o'tirishganligini ko'radi. Qiz allaqachon narkoz ta'sirida uxlayotgan edi. Qahramon
qizni u yerdan olib chiqish istagi bilan operatsiya xonasiga kiradi. Jarroh skalpelni ushlab, insoniyat hayotini saqlab qolish uchun harakatga kiradi. Ammo boshidagi o'q uni yaxshi niyatlariga nuqta qo'yadi. Yordamchilarni qolgan qismini devorga qarab turishini buyurib, Joel hushidan ketgan Ellie'ni oladi va uni qo'lida ko'tarib, liftga olib boradi. Ular yer osti garajiga tushishadi. Joel to'g'ridan-to'g'ri mashina tomon yuradi va kolonna ortidan Marlin chiqayotganligini ko'radi. Kikadas boshlig'i Joel qizni abadiy himoya qila olmasligini aytadi. Chunki ertami kechmi banditlar yoki kasallar uni o'ldiradilar. Lekin agar ushbu infeksiyani davolash usullari qo'llanilsa, u holda sivilizatsiya qayta tiklanishi uchun xavfsizroq dunyo qurish mumkin. Marlin qahramonga fikrini o'zgartirishini aytadi va qizni qaytarishni taklif qiladi va ishonch belgisi sifatida miltig'ini tushiradi. Joel qo'lidagi 50 ga uzoq tikiladi. Birdan tasvirlar qorong'ilashadi. Keyingi sahnada u mashinani haydab ketmoqda. Orqa o'rindiqda esa shifoxona kiyimida 50 bor. U narkozdan keyin uyg'onadi va nima bo'lganligini so'raydi. Chunki u hech narsani eslay olmaydi. Joel unga shifokorlar immunitetda bo'lgan ko'p bolalarni topganligini aytib, yolg'on gapiradi. Ammo shunga qaramay, ular infeksiyani davolashni topa olishmagan ekan. Shuning uchun Joel 50 ni tavakkal operatsiyaga topshirishni xohlamadi. Ellie kiyimlari qayerda ekanligini so'raydi. Joel unga ko'proq yotish kerakligini, chunki kasalxonaga qaroqchilar hujum qilganida shoshilinch hamma narsani qoldirib chiqib ketganligini aytadi. Qiz orqasiga o'giriladi. Joel esa bo'lib o'tgan voqealarni eslaydi. U Marlinga o'q uzadi. Marlin o'z qoniga belanib yiqiladi. Joel Ellie'ni orqa o'rindiqqa yotqizadi va Marlinni tugatish uchun uning yoniga qaytib keladi. Qahramon hech bo'lmaganda uni o'ldirsa, sikadalar immunitetga ega yagona odamni qidirib topolmasliklarini tushunadi va uni o'ldiradi. Aholi punktidan uncha uzoq bo'lmagan joyda mashinaning dvigiteli qizib ketadi. Bundan keyin sayohatchilar bir necha soat yurishga majbur bo'lishadi. Ular butun mamlakatni kezganliklarini hisobga olsak, bu masofa ular uchun muammo emas. Tog'li o'rmondan o'tayotganda Joel qizi haqida gapiradi va shu bilan uzoq davom etgan hissiy tuyg'ularini ochadi. Lekin qorong'u fikrlar Ellie'ni qiynashda davom etmoqda. Ular tepalikning ustidan o'tishganda quyi tarqalgan turar joyining ajoyib ko'rinishi ko'rinadi. Ellie pastga tushishdan oldin xayollaridagi shubhalarni bilishni xohlaydi. Qiz sodir etgan birinchi qotilligi haqida gapirib beradi. Bu Joeldan farqli o'laroq kasallik yuqtirgan do'sti Riley edi. Joel Ellie'ning ko'nglini ko'tarishga majbur emas edi. Ellie erkakdan kasalxonada hamma narsa u aytganidek qaroqchilar bostirib kirganidan sodir bo'lganmi yoki yo'qligini qasamicha aytishini so'raydi. Joel hech ikkilanmasdan ularni qaroqchilar o'ldirdi deb qasam ichadi. Lekin Ellie buni yolg'onligini bilsa ham boshini qimillatib qo'yadi va serialning birinchi mavsumi shu yerda tugaydi. Do'stlar, anchagina shov-shuvlar ko'targan ushbu serialning ikkinchi mavsumi chiqadigan bo'lsa, kanalimizda to'liq holda chiqishini xohlasangiz, videoga like bosib, ha xohlaymiz degan izohni kommentlarda qoldiring va bizning mehnatimizni qadrlasangiz, videoga shohona likingizni bosib qo'ying. Eng muhimi esa, doimo oila a'zolaringizning baxtiga sog' va salomat bo'ling.